maktablarimizga yordam berdilar. Bunga mana oddiy bir misol Toshkentdagi Olmazor tumanidagi 224-chi maktabni misol keltirsak bo'ladi. 2 yil oldingi holati bilan hozirgi holatni solishtirsak, o'sha bitirib ketgan bitiruvchilarimiz homiylik qilib maktabni butunlay qayta qurib bergan. Ya'ni 10 milliarddan oshiq homiylik qilib qurib bergan. Ya'ni hali ketgan hamma maktabdagi yordam berish, maktabga yordam berish o'ziga yarasha umummilliy harakatga aylansin degan harakatimizda bor edi. Ko'rsatmasin mana bir yilda maktab mavzusi, maktabga yordam berish, o'qish muhimligi, shu jumladan sizlarning yordamingiz bilan ham o'ziga yarasha juda katta trendga aylandi. Bu qarorning maqsadi haligi 5 ta yuqoridagi maqsad. Mikrohududli bolalarning huquqini ta'minlash. Talab yuqori bo'lgan maktablarda koeffitsiyentni maqbullashtirib, sinflarda bolalarning 35 dan oshmasligi yo'q bo'lmasligi. Bolalarni o'sha tili bo'yicha qiynalishini oldini olish, yoshi bo'yicha qiynalishini oldini olish va oxirgisi shu. Endi agar juda shu o'zi bundoq qaraydigan bo'lsa, buni hal mexanizmi ham juda qiyin narsa. Chunki bitta pul qatga tushadi, u qaysi kazanchasiga tushib tushadi, undan hal nalog to'laydi va hokazo va hokazo. Bu narsani ishlab chiqarish ancha vaqtdan ketadi. Hozir bu bizni bunga prioritetdan berganimiz. Birinchi asosiy maqsadimiz faqat tepadagi hali yetgan 5 ta maqsadni qilish. Ana endi oldin ko'ringlar, ko'chasidan yo'q bo'ldi. Hamma huquqini himoya qiladigan odam qilib ana undan keyin uni to'g'ri mexanizmlari plus minuslari bo'lsin. Balkim o'shandan keyin yana sizlar bilan yig'ilib muhokama qilib olamiz. Lekin haligi gap hali hamma ota-onalarga aytib qo'yishimiz kerak. Qing'ir yo'lni qidirib yurmaydi. Tanish bilish qilib, kimgadir zvonok qildirib, kimnidir qo'rqitib direktorlarni borib, men bitta qotaman, men sizni yo'q qo'yaman deydiganlar, boshqalar shunaqa narsalar bo'lishi kerak emas. Bu qaror asosiy mohiyatidan biri o'sha direktorni himoya qilish. Direktorni qo'lida hech qanaqa huquq yo'q, bolani qabul qilish kerak o'sha. Ana qarada. Shuning uchun direktorga borib bo'qilish kerak. Agarda kimda-kim rostdan qiynalib qolgan, boshqa holati bo'ladigan bo'lsa, buni o'rganib chiqib, yordam berish kerak bo'ladi. Lekin direktorga vazifa o'tkazdi direktorni ustidan qilishga hech kimga harakatga yo'l qo'ymasdi. Алиса Грудинова, Радио Максима. Скажите вопрос относительно 6-летних детей. Значит, согласно предыдущим документам, 6-летние дети, родившиеся до 1 апреля, могли пойти в первый класс. Вопрос такой, почему такая спешка, почему постановление принимается за 2 недели до подачи документов? Поскольку родители 6-летних детей готовили их целый год в воскресных школах, при этом оплачивая достаточно немалые деньги, подготовили документы, прошли общение с психоневрологом, который подтвердил, что ребенок готов к приему в школу, и, возможно, забрали детей из детских садов, потому что постановление вышло 7 июня. То есть на лето, в принципе, уже многие родители забирают детей из детских садов, потому что там нет никаких дополнительных занятий. Нелогичнее ли было принять такое постановление за год или поставить в известность родителей за год, чтобы они знали, к чему готовиться и знали, готовить своего ребенка или нет? Вот что теперь делать таким родителям? Таким родителям? Ну, насчет того, что когда принято постановление. Постановление о обязательных нулевках вообще-то было принято в декабре прошлого года. То есть уже вам было предоставлено возможность об обязательных бесплатных нулевках. Но если, конечно же, вы прошли этот этап и хотите, чтобы вот вы, то, что вы говорили, у вас все готово и так далее. Вот для этого мы организуем вам пресс-конференцию. Потому что мы начинаем новый. Не надо разводить ажиотаж. То есть все те, кто живут в микроучастке, они будут обеспечены приемом в эту школу. Поэтому с этим не должно быть у вас проблем. В первую очередь, как раз таки будут приниматься дети 7-летнего возраста. И если ваш ребенок, который 6 лет, и вы настаиваете, чтобы он обучался в первом классе, хотя мы вам не рекомендуем, чтобы он обучался в первом классе. Это во вред вашему ребенку. Но раз вы настаиваете, если это слишком так жизненно необходимо, почему бы не помочь? То есть надо вам дать такой план. И вообще, давайте еще разъясним.
у нас обязательное образование. У нас ни один ребенок школьного возраста не останется за бортом, в том числе и в городе Ташкенте. Поэтому особо волноваться по этому поводу не стоит. Пожалуйста. Ассаламу алейкум. Азамат Мурадов, хан сөз алайын. Мен күтүшчү сурагым бар. Вазирлар Махкемасы карары чыкты деяпсыз ва кийин аркасынан өзүңүз күн кече Facebook'тагы сахифаңызда эле кылдыңыз. Вазирлар Махкемасы карары, яны пул болмойду 1 жыл давамында. Агар Вазирлар Махкемасы карарды көрсөтүлгөн болсо, бул бекар болгонун айтадыбы жок сиз өзүңүздү немеңизди айттыңызбы, канака келишүү болгон? Агар бекар болгон болсо, Vazirlar Mahkemesi kararı bu yengeliğini cari kılış boyunca karar. Yengeliği 81'de mektepte hazır pilot tarikası cari edilir. Yeni bir nesil de her bir yengeliğini kuvvet geldi, her daima hem icra mekanizmaları toluk işlem çıkarılış gereği ve basıcı baskı cari kıldı. Yeni hale getirken mesela bu kararı asasi maksadı umuman başka mesela. Bu kararın asosiy maqsadi bu faqat pul ishlash ekan, boshqa ekan deb umuman boshqa qilib ketayotgani uchun. Hozir prioritetni pul haqida gapirayotganimiz yo'q. Tushunasiz? Hozir birinchi mikro uchastkadagi odamlarni qo'yib olaylik. Hammasini joylab olaylik. Keyin hali yetganda mana odamlar murojaat qilishyapti. Masalan, 6 yosh bo'lib chiqmasa bo'lmaydi. Juda zarur bo'ladigan bo'lsa ularni qo'yamiz. Mikro uchastkadagi haqida gap ketyapti. Ana undan keyin hech kim bizaga majburan mana shu odam anaqani pulli qilgan degan joyi yo'q. Hamma narsa bu yengillik o'rganish jarayonida ketilyapti. Bu narsaga o'zgartirish qilish, maktablarning sonini qo'shish, ko'paytirish, umuman bu narsani o'zgartirishga bizning vazirlikka vakolat berilgan. Shuning uchun vazifa sifatida biz bu narsaga o'zgartirish qilishimiz mumkin, kerakli mexanizmlar joriy qilishdi. Nimaga keyin bu o'zaro loyiha muhokamaga qo'yilmagan, birdaniga chiqarilgan qaror. Ikkinchi yana bir savolim, hozir prioritet mikro hududdagi bolalarni himoyasi uchun desa, misol uchun endi misol tariqasida olaman, o'sha eng qimmat maktab, 110-chi maktabni mikro hududiga kiradigan bola rus tilini bilmasa, u nima qilish kerak? Misol agar pul to'lash kerak bo'lsa, uni huquqi himoya qilinishi kerak. U rus tilini bilmasa, lekin rus maktabiga borish kerak misol uchun. U qanaqa tushuncha bo'ladi? Ikkinchi yana bitta Ин майлыча кеда савол берсе майлы. Энди жуда бир анака кызык нерселерди мана ҳозир бу қарор анакади табақаланишга олиб кетилди, нима дейди? Бойлар ёмон ҳаммаси ҳоказо ҳоказо деган жуда бир салбий фикрлар кўп ўқидим-да бир нарса деб бир совет соқ тугагани анча бўлди, ҳозир бозорсага ўтиб келамиз. Jabr boylar yomon, hammasi yomon-yomon deyish ham kerak emas. Mana Brizonni misol qilganingizga oddiy bir misolda mana shu hamyurtimizni hozir shu Brizonni ichi maktabni to'liq kapital remont qilib, endi yangi o'quv yiligacha ulgurish qiyin bo'ladi, 1 yanvargacha qilib juda bir zamonaviy maktab darajasiga olib kelish bo'yicha o'zligi tashabbus bildirish kerak. Masalan, qaniydi agar shunaqa ko'p boylarimiz prezident tashabbusi bilan prezident maktablari xudo xohlasa shu yil ishga tushadi. Unga qabul jarayonlari mana 2 kundan keyin tugatilishi kerak. Prezident maktablariga katta miqdorda mablag' ajratilayotganini bilamiz. Prezident maktablaridan yetishib chiqadigan kadrlar kelajakda bizga xizmat qilishi kerakligini ham bilamiz. Lekin prezident maktablaridan yetishib chiqadigan kadrlarni bizga xizmat qilishiga hali 11 yil bor. Hali 11 yil bor. Demak, biz normal sifatli kadrga erishishimizga 11 yil vaqt bor ekan. Undan ko'ra prezident maktablari, ya'ni 12 hududda 12 prezident maktabidan sanoqligina kadrlarga ko'z tikmasdan oliy ta'limga pul tikib, o'sha chiqayotgan pulni har bitta maktabni prezident maktabiga aylantirgan ma'qul emasmi? Masalan, endi aytmoqchi bo'lganim, hozirgi kunda oliy ta'limda biz siz aytishingiz mumkin, biz poydevor qurmoqchimiz. Kechirasiz, poydevor qurish uchun bizga usta kerak. O'sha usta yaxshi bo'lmaydigan bo'lsa, demak, bizda prezident maktabi ham yaxshi emas. Agar prezident maktabidan 80%ini o'sha chet eldan olib keladigan o'qituvchilarimiz evaziga prezident maktabini biz boshqaradigan bo'lsak, unda biz juda katta miqdorda valyutani chetga berishimiz kerak. Undan ko'ra o'sha ketadigan pulni 3 yil kutib yoki boriki nari 4 yil kutib oliy ta'limga tikadigan bo'lsak, biz yaxshi kadrlarga ega bo'lamiz. To'g'ri, biz hozir oliy ta'limda chiqayotgan kadrlarni umumiy hisobini oladigan bo'lsangiz, 100% deydigan bo'lsangiz, 85% talabga javob bermaydi. Misol uchun, Jahon tillari universitetini tugatganman men.
Jahondagar universitetida oddiy bitta ingliz tilida yaxshi o'qish uchun borini 4 yil o'qishimiz kerak. Lekin baholanki oddiygina bitta podkurs 3 oyda o'rgatyapti o'sha narsa. Savol o'sha nega o'sha prezident maktablari shu darajada bizga kerak? Ya'ni bu tabaqalashuvga ham olib keladi bu baribir. Shu muammo bo'yicha buni oldindan nimadir o'ylab ko'rilmaganmidi? Bizga 4 tagina kadr emas, ko'proq kadr kerak. Bir narsa deb. Hammamiz shoshuvli bir nima deydi bir ixtilos bilan nima bergimiz keladi, boshqa kelmasa deb bo'ldi. Hamma narsa o'z mutaxassisi bor. Kelin mutaxassislardan kan gap gaplashib. Mana masalan aytyapsiz. Nimaga 10 yildan keyin, birinchidan 10 yildan keyin narsa emas. Prezident maktablariga agar siz yaxshi mutaxassis sifatida o'rgangan bo'lsangiz, shu mavzuni 1-yili 5-sinfdan 10-sinfgacha qabul qilinadi. Ya'ni 10 yildan keyin mahsulot chiqishi boshlanmaydi. To'g'ri, aslida yaxshi mahsulotku anaqa 5-sinfdan qabul qilinganidan chiqishi kerak. Endi agar sizni logikangizga qarab muhokama qiladigan bo'lsak, mana unda boshlang'ich ta'limga umuman tikish kerak emas ekan. Agar u bechara u 12 yil, 13 yildan keyin chiqadi, unda 15 yildan keyin chiqadi. Lekin butun dunyoda mutaxassislar aytayotganki, haqiqiy eng katta tikkan bir sizga bo'ladigan atacha, ya'ni foyda bog'chada. Ya'ni maktabgacha bo'lgan ta'lim yoshidagi bolalar. Endi siz logikangiz bo'yicha bu maktabgacha ta'lim deb bolalar, u hali 15 yildan keyin 15 yil emas, 15 yildan keyin maktabga kiradi. U hali institutda shuna so'rasin, 20 yildan keyin keldi, ularga tikmaymiz deysin. Shuning uchun masalada hamma narsani o'zining mutaxassisi bor, boshqa bor. Sal odamlarga yoqarkan, bir populistik bo'larkan, bir anaqa hayvon masala degan narsalardan sal o'zingizni olib qo'ying. Ishxonasiga yaqinroq joyga farzandini maktabga qo'ymoqchi ota-ona. Buni qanaqa yo'l tutish kerak? Uni mikro hududga joylashtirishda borib, soat 11 da ishdan chiqib, borib, borasini olib, yana u juda ham o'zaro qiyinchilik tug'diradi. Borib, yana qiyinchilik tug'diradi. Prinsip bor. Ikkinchisi, hozir shunaqa mikrohudud degan gap yo'q edi. Masalan, bittasi farzandini ishxonasining yoniga maktabga joylashtirganda, keyin ikkinchi bolasini endi boshqa maktabga joylashtirsa, ikkita bolasi uchun ertalab 9 da ishga borishi kerak bo'lgan ota-ona, ikkita maktabga qanaqa qilib ulguradi, ham bola ham ota-ona yana charchab qolmaydi o'shanda. Bolaga yengillik tug'diramiz deyapsizlar, ota-onaga ham qiyinlik tug'dirib qo'ymayapsizlar shu bilan. Bu hamma Toshkentdagi maktablarga bo'lgan narsa emas. Mikrohudud degan narsa azaldan bo'lgan. Mikrohudud masalasi bo'lgan, lekin u narsani haligi kelgandek korrupsiya bormi, telefon bormi, xohlagancha buzilgan natijasida 26% maktabda 43% bola bo'ldi. Bu noto'g'ri. Endi haligi kelgan masala 309 ta maktabdan 81 tasigina bu narsa joriy etilgan. Nimaga? Yaxshi kundan emas. Afsuski o'zi deyarli o'qib bo'lmayapti. Ustasi meniki chiqib ketgan, umuman bittasini tiqib deydilar bola. Shuning uchun ham boshqa vaqtincha propiska bilan o'tirgan odam bor, boshqa bormi? Bu boshqa 74% maktab, ya'ni 228 ta maktabda imkoniyat bor. Ikkinchi masala, agarda hali yetganingizda uni o'sha akalari, opalari o'qiyotgan bo'lsa u maktabda, mana aytganimdek. Mana birinchi narsa asosiy kvotani to'ldirdik. Baribir imkoniyat bo'lishi kerak, chunki biz hozirgi hisob kitobimiz bo'yicha imkoniyat bo'ladi. Imkoniyat bo'ladigan bo'lsa, birinchi navbatda shularga imkoniyat beramiz. Ya'ni o'zini o'rta opasi, akasi o'qiyotgan bo'lsa, o'qiraylik, yaratish masalalari bo'lmoqchi. Men savol bermoqchi edim. Assalomu alaykum, hurmatli vazir. Men Toshkent viloyati Yangiyo'l shahrida Narendra firmasi rahbariman. To'qimachilik sanoatiga a'zo bo'lgan firmalarda. Metaforlasi bo'yicha, konkretni metaforlasi bo'yicha savol bermoqchimiz. Shu oxirgi bergan bayonotingiz bo'yicha metaforlasini majburiyligini cho'zish yoki boshqa narsa bo'yicha biz tadbirkorlar aniq bir maqsad ko'rmayapmiz. Sababi buni bekor qilishga birorta aniq anaqa yo'l deb o'ylaymiz. Sababi masalan eng sabab deb oladigan bo'lsak, kompaniyalangan oilalar noroziligini bildiradigan bo'lsa, biz tadbirkorlar tomonidan hozir kungacha kelgan kompaniyalanganlik bepul biz tadbirkorlar tomonidan bermoqchimiz. Xalq tomonidan yig'ilishda o'tkazganmiz, boshqa narsada o'tkazganmiz, aholi rozi. Roziligining eng asosiy sabablaridan bittasi oldin har xil bo'lgan, bitta tumanda har xil forma bo'lgan.
har yilga forma o'zgargan. Chunki bu qarzdor qo'shtirlar ichidagi mutasaddilarga yoki qarzdor shu narsadan manfaatdor shaxslarga shaxslar tomonidan qilingan. Hozir bu narsaga o'zgartirish kiritilib, qaror 36-chi vazirlar mahkamasining qarori o'z kuchida qolganligini yoki qolmaganligini shu narsa bo'yicha aniq fikr ko'rsatib bera olasiz. Birinchi masala, men o'zi kelgan kunimda forma bilan shug'ullanmayman, bu ikkinchi darajali masala degan edim, majburlashib o'sha paytda hozir yana aylanib shu yerga borib kelyapman. Xullas, o'sha yerdan chiqqan qaror, hech kim bu qarorni aytmay qolgani yo'q. Hozir mana xabarida bor, bu bo'yicha juda ko'pchilik ota-onalarda tushunmovchilik, norozichilik bo'lgan edi, pul qimmatligi, boshqa qiyinchilik masalalari shuning uchun sifat masalalarida. Shu narsaki, bu qarorni o'sha tasdiqlangan fasolda, xuddi shu tasdiqlangan forma materiallari, shular bo'yicha albatta kim qaysidir ota-ona yangi bu yilga bolasini olib boradigan bo'lsa, shunda olib borgani yaxshi albatta. Lekin uni hech kim majburlab sen aynen şunu, aynen şu adamdan şu nakta satı olasın hiç ki hakkı yok. Ve zaniye başta kararda gözüge masakını şu yedik ki afsus ki şu payet geçir cüdü kub nakalını halatı bugün. Yani maktab direktörü bile kaysıdır bir de tır yapılaşı bugün. Yapılaşı bugün de aynen şu formanı, şu fasılını fakat şu tırdan kesen diye. Mana shuncha mana ommaviy axborot vositalari sizlarga ham yordamingiz kerak. Bu narsa mana formatni bo'lib ketdi, boshqa bo'lib ketdi degan har xil ortiqcha gapsiz chiqarish kerak emas. Men afsuski hozir mana shunaqa bo'ldi deb eski tizimga qaytib qolish kerak. Ya'ni maktab direktori o'zicha bir tashabbus qilib, o'zicha bir qizil, bir ko'k, yana bir qanaqadir yangicha fason o'ylab topib, yonida ikkita sex bilan qilib, o'zida bir mahalliy monopoliyaga aylantirib qo'yish kerak. Shuning uchun agar bunaqa holatda bo'ladigan bo'lsa, ommaviy axborot vositalari jurnalistik tekshiruv o'tkazib, bu narsani oxiriga yetkazishlarini iltimos qilaman. Bu narsada nima bo'lishi kerak? Ya'ni bundan buyog'iga agar yangi maktabga chiqadigan bola bo'lsa, ota-onasi unga forma berish qobiliyati bo'lsa, xohishi bo'ladigan bo'lsa, marhamat faqat shu qarorda tasdiqlangan dizayndagi, qarordagi tasdiqlangan talab, ya'ni o'sha paxtasi urushi bo'lishi kerak, boshqalar bo'yicha osil. Endi uni bo'yi manchunchun bo'yicha o'sha o'zbek to'qimachilik sanoatini saytida ham manchu bor tavsiya etiladigan anaqa qilib u maktablarda ham bo'lsa kerak, lekin bironta maktabda ishlab chiqaruvchi bilan direktor bilan orasida noqonuniy kelishuv orqali faqat shu yerdan olasan degan narsa yo'l qo'yishimiz kerak emas. Agar unaqa holatda bo'ladigan bo'lsa, hurmatli ommaviy axborot vositalari sizlarga ham shu masalaga e'tibor qaratishlarini iltimos qilaman. Endi forma bo'yicha qarori mana dushanbada 2 oyga kelmadi deydi. 2 oyga kelganlarda men tushuntirdim. Bu bo'yicha odamlar noroziligi boshqa bo'yicha u bir haftami, oldingi bir haftadan oldin qaror loyihasi tayyorlab vazirlikka kiritilgan edi. Menimcha u kecha o'tgan kunim qabul qilinib bo'lgan edi o'zgarish bo'yicha. O'zgarish bo'yichaki, ya'ni bu o'quv yildan forma majburiy bo'lmaydi. Bu o'quv yildan forma majburiy bo'lmaydi. Faqat ixtiyoriy bo'ladi. Hech qaysi direktorni bir boshqacha fasonni majburlashga haqqi bo'lmaydi. Faqat shu tasdiqlangan ko'rinishdagi, tasdiqlangan talablar asosida qiladi. Shuning uchun ham agar bir qanaqa xatolar bo'layotgan bo'lsa, men ham buni qaytaraman. Hurmatli ajoyib yana bir bor edi, eslataman. Bevosita xalq ta'limiga bog'liq bo'lgan dolzarb masalalar juda ham ko'p. Maktab formasi, prezident maktablari bu mavzular bo'yicha alohida matbuot anjumanlari tashkil qilinadi. Hozir imkoni shu masalalarga hozirgi aniqa bo'yicha savol qaror bo'yicha agar iloji bo'lsa. Mana hozir aytyapsiz, ayrim rivojlangan mamlakatlarda bu hozirgi narsa yangilik va qo'llangan bor narsa degan aniqa gaplarni eshitdim. Qo'shni davlatlarda yoki masalan boshqa davlatlarda yana qaysi davlatlarda shunaqa narsa o'rnatilgan tartib? Bu bitta savol. Agar o'rganilgan bo'lsa boshqa davlatlarda ham bor. Mikro uchastka dunyoni 300 ta davlatlarda. Misol keltira olsangiz, keyin ikkinchi savol. SMG nomiydi. Ikkinchi savol. Yevropa davlatlarida, masalan, Yevropa davlatlarining aksariyatida mikro uchastka degan tushuncha bor. Ya'ni
mana Koreyaning o'zi boshqa davlatlarda ekan. O'sha atrofidagi odamni oladi. Amerika ham, Angliya ham o'sha atrofidagi odamni oladi. Tashqi, ya'ni hatto shunaqa holatda bo'lar ekanki, yaxshiroq maktab bo'ladigan bo'lsa, shu deydi. Boshqa shtatlardan boshqa shtatga ko'chgan o'tar ekan. Shuning uchun bu endi tabiiy narsa-da, mana tushunishim. O'sha hududga mos qilib quriladi maktab. Rezin nimasi masalan, qaniydi, mana hamma kelsa-da bitta maktabga kirsin. Shundan ketadi. Ikkinchi savolim, mana hozir rus tili sabab o'sha maktablarga berilyapti, deyilyapti. Bu bilan nima, qanaqa fikr tug'iladi? Boshqa maktablarda rus tili o'qituvchilar shunchaki ishlab yuribdimi? Bu bo'yicha rus tili o'qituvchilari bo'yicha qanaqadir jiddiyroq ish amalga oshirilyaptimi? Rus tili sabab deb berilayotgani yo'q. Yo'q, shunaqa gaplar bor. Ularning ichida o'zbek tili ham juda ko'p. Buni ichida uzoq sifatida aytganim, ota-onalarni, o'qituvchilarni menga bo'lgan shikoyati bo'ldiki, ota-onalar tushunmayapti. Bolasi deydi, rus tilini bilmaydi. Onasi ham, otasi ham rus tilini bilmaydi deydi. Lekin majburlab shu mani ruschasini o'rgatmoqchi bo'ldi, shunaqa o'zbek tilini bor deydi. Tushuntirib olaman deydi. Tushuntirib olaman deydi. Lekin tushunmayapti deydi. Mana mana shu narsani aytyapman. Chunki nima sabab? Chunki ota-ona faqatgina bola maktabga berib qo'yish emas. Ota-ona ertasiga uyda u bola bilan shug'ullanish kerak. Shug'ullanish uchun ota-ona ham bilishi kerak rus tilini. Keyin ikkinchidan dars qilishga bola tushunishi kerak. U faqat til o'rganish emas, til o'rganish uchun o'zi oson yo'llari bor. Masalan, mani bolalarim ustun sharofga bormagan o'xshab o'zim o'zbek mahallada o'sganman. Hozir televizorda kino multikga qo'yib ko'rganman. Shuning uchun til o'rganish boshqa masala. Uchinchi savolim mana bu hozirgi loyihangiz 41-chi konstitutsiyani 41-chi moddasiga qanchalik to'g'ri noto'g'rilik haqida kichkina bir izoh qo'ysangiz, izohingiz bor. Endi konstitutsiyada bitta iltimosim bor edi o'zi. Bir narsa, iltimosim bor edi. Agar imkon bo'lsa, hozir butun O'zbekistonimizni tomosha qilyapti, eshityapti. Noto'g'ri qabul qilmang. Iloji boricha adabiy tilda gapirishingizni iltimos qilgan bo'lardim. Mazmun bo'yicha, ish bo'yicha gaplashdik. Mana hurmat bo'lmiz. Mana shu hurmat o'zaro bo'lishdi. Oxirgi 2 yilda, 2 yildan oshib o'tdi prezidentimiz. Aynan matbuot erkinligiga juda katta imkoniyat yaratdi. Masalan, 3 yil oldinchi vazir bilan bunaqa bironta odam gaplasha olmasdi. Mana shu narsa juda katta O'zbekistonning yutug'i deb hisoblanadi. Shuning uchun ham mana bu narsani juda hurmat qilaman. Lekin bu narsa degani hurmatsizlik bo'lish kerak degani. Kimdir oila a'zolarini qanaqadir muhokama qilish, kimdir shaxsiyatini so'kish, ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p ko'rganman. Bunaqa narsa hech kimga haqqi yo'q. Bu narsa bo'lishimiz kerak. Bunga istalgan odamning qonuniy haqqi bor, mana konstitutsiyada aytilgan. Qonun bilan istalgan odam javobgarlikka tortilishi ham. Men assalomu alaykum, Antonov Kabulov, telekanalda savol issiq qilaman. Bunda hamma yig'ilganlar pullik bo'ldi, bekor bo'ldi dedingiz. Kelasi yil bu narsa davom etadimi yoki bu vaqtinchalikmi? Qo'shimcha kvota yana saqlanib qoldimi, qoladimi shunda? Endi bu yangi tizim mana aprobatsiya qilinmoqda. Hozir shuning uchun yaxshilab ko'ringlar. Oldin ko'ringlar, mana hamma bizni mana boshlaydi. 3ta tamoyilchimiz dedik. Sifat, adolat, shaffoflik. Mana deylar, aynan shu shaffoflikka ko'proq urg'u bermoqchiman. Imkon boricha ishimizni shaffof o'tkazishga harakat qilamiz. Shuning uchun mana hamma yerda bilan gaplashyapmiz. Mana hozir aytdik. Hozir asosiy kvota mikrouchastka tekin bo'ladi. Ana undan keyin vaqt ko'rsatadi, o'rganinglar, tahlil qilinglar. Undan keyin birgalashib sizlardan gaplashamiz. Shuning uchun hozir hali bo'ladi, bo'lmaydi, nima bo'ladi deb xolosim yo'q. Hozirgi holatda yo'q. Hozir hech qanaqa pulli bo'ldi, mani huquqim anaqa poymol bo'ldi. Mana kimdir pul talab qilyapti degan narsani eshitib qo'ying. Birinchi modda bo'yicha konkret javobni so'rayman. Bir og'iz so'z bilan javob beringchi. O'zingizni tanishtiring. Konstitutsiyaga. O'zingizni tanishtiring. Shamza Bo'riyevich, O'zbekiston milliy aparati. Izohingizni. Mana shu qaror. Konstitutsiyaning 41-chi bandiga zid keladimi yoki yo'q? Bir og'iz. Hozir javob berdim. Yo'q. Yo'q, konstitutsiyaga zid kelmaydi. Lekin bu birinchi javobim. Ikkinchi javobim
konstitutsiyaga nimadir zid kelish kelmasligini faqat konstitutsiya sudini vakolati bor bu narsaga ana qilishga. Hech kim unga vakolati yo'q bu narsa konstitutsiyaga to'g'ri keladi, to'g'ri kelmaydi deb osha oydin ommaviy axborot vositalarida aytvorishga. Shu narsani ham ayinobatga olib qo'ying. Mana shu savolni mana qarorni qo'limda turibdi, oxirigacha yetmadi. 10 varaqdan iborat qaror ekan. Qarorroq gapiring. 10 varaqdan iborat qaror ekan. Aytgan ma'ruzalarni eshitganman o'zim bilanda. Umuman olganda qonunlar, qonun osti hujjatlari hammasini qisqartirib soddalashtirish kerak degan talab qo'yildi, xabarimiz bor. Endi mana shu qarorni ko'rsam, bu ekan. Men sizga hozir bitta oddiy misol bilan aytaman. Men bolamni hozir shu bugun bunday oddiy joylashtiradigan bo'lsam, shunday boraman, bitta oddiy o'qituvchi ayol, birinchi sinfga qabul qilingan ayol o'zi oladi, tikilib bo'ldi. Men boshqa hech qanday bolagida yo'q. Qaror chiqarishdan maqsadimiz odamlarga yengillik qilish, qanaqadir yutuqlarga erishish. Hozir shu 8 bosqichdan iborat o'qib berishim mumkinmi? Qarang, 8 bosqichdan iborat bo'libdi. Bu hokimiyat, Adliya vazirligining huzuridagi davlat xizmatlari agentligi, yana keyin xullas 8 bosqichdan etapda o'tish kerak. Bitta odam qaragan ishni yana bir 7-8 bosqichda yana kimdir qilish kerak. Bu nima deb tushunish mumkin? Bu bilan siz ishni og'irlashtirasizmi yoki yengillashtirasizmi odamlarga? Siz o'tgan yillari bir bolangizni joylab ko'rganmisiz? Mana shu 50-chi maktabga, 71-chi maktabga, 110-chi maktabga kerakmi bu tushunib? Boshqa so'raysiz. Qanaqa oson bo'lgan o'shanda kirish? Normal bo'lmaydi. Mana shunday bo'lsa, hamma zo'r ekan. 50-chi maktab. Hamma zo'r.